Yaşayotgan joyingiz obod bo'lsa, hech bo'lmasa elektr energiya, suv va gaz bilan bog'liq masalalar o'ylantirmasa, demak hayotingizdan minnatdor bo'lishga bir sabab bor. Dasturlarimiz orqali joylarda kuz-qish mavsumiga ko'rilayotgan tayyorgarliklar bu boradagi muammolarga ko'p to'xtalyapmiz. Xorazm viloyati Bog'ot tumanidagi Bog'zor mahallasida 600 ga yaqin xonadon, ularda 3,5 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Mahalla ahlining yo'llar, elektr energiyasi va gaz bilan bog'liq murojaatlari o'rganildi. Mahalladagi insonlarning yo'llar, kuz-qish mavsumida elektr energiyasi, suyultirilgan gaz bilan bog'liq murojaatlarini o'rgandik. Ularga quloq tutamiz. Muammo shu yo'lni asfalt qilsinlar. 2017 yildan beri her yili nega kirtdik deb yatırlar. Dasturga kirtdik deb. Hali endi bu yil yana yaqinda 3 kun bo'ladi javob xat keldi. 2021ga qaldi bu yana 2021ga dasturga. Yana bizlar dehqonchilik qilamiz. Bog'dagi dehqonchiliklar ham yeyish qiyin. Yeş gün. Şu çan bağları onlap kalkanlar, inşörden köle varasılar. Çan tozan. Su sepilmedi bera. Tumandagi O'zbekiston mahallasida ma'lumotlar bo'yicha 4656 nafar aholi istiqomat qiladi. Azamat Qurbonov mahalladoshlarining elektr energiyasi bilan bog'liq muammolari haqida murojaat qildi. Ya'ni aholi uchun qo'shimcha transformator o'rnatilgan, lekin tarmoqqa ulanmagan. Kuz-qish mavsumida yuzaga keladigan elektr energiyasidagi uzilishlardan xavotirda ekanini bildirdi Azamat aka. Fevral oyinda tashalvadi. Shundan beri bundan xabar olatgan idora tashkilot yo'q. Elektrisit ham kelmaydi, boshqa ham kelmaydi. Shuning uchun turibdi bu. Bizning oldimiz kuz-qish mavsumi. Mana shu kelib turgan yangi transformatorni simga ulab bersalar, elektr energiyasida uzilishlar bo'lmaydi-da. Mahallalarni aylanib yurib, xonadonlar oldida turgan maishiy gaz balonlarini ham ko'rdik. Suyultirilgan gaz bilan bog'liq masalada aholining fikrlarini tingladik. Ishning aldini chiqarib qo'yibmiz. O'zlari kelib olib ketadi. Rohat qiladi o'zlari kelib olib ketadi, o'zlari keltirib beradi. Hech qanday hozircha muammo yo'q gaz balon masalasida. Bog'ot tumani hokimi Oybek Xolboyevga aholi murojaatlari haqida xabar berishimiz bilan barcha masalalarni yechimiga kirishildi. Yillar davomida yig'ilib qolgan qator muammolarni tezkorlik bilan bajarish odamlarning turmush hamda yashash sharoitlarini yaxshilash eng asosiy maqsadimiz hamda vazifamizdir bizning, deya ta'kidladi tuman hokimi. Aholi murojaatlari bo'yicha o'rganishlar olib borgan kunimizning ertasiga yoq ishlar boshlandi. Yuborildi. Yo'llarni ta'mirlash bilan bog'liq murojaat haqida yo'lsozlarning javobi quyidagicha bo'ldi. Biz turgan yo'l Bog'ot tumanidagi yo'llardan foydalanish untar korxonasiga tegishli 4N1950 yo'li Bog'zor mahallasidagi. Yo'lning bu yilgi ma'lum qismi remont bo'ldi. Qolgan qismini 2021 yil 1 kvartala rejaga kiritib turibmiz. Elektr energiyasi bilan bog'liq murojaat ijrosiga ham tezlik bilan kirishilib, ijobiy hal qilindi. Qo'shimcha o'rnatilgan transformator tarmoqqa ulanadigan bo'ldi. Tuman elektr ta'minoti korxonasi mutasaddilarining ta'kidlashicha, endilikda O'zbekiston mahallasida 312 ta xonadon egalarining elektr energiyasi yanada yaxshilanadi. Mana bizning murojaatimiz qabul qilindi va ishlar boshlanib ketdi. Bog'zor mahallasidagi 34-son maktab, 561 nafar o'quvchi ta'lim oladigan ushbu maktab hududi hamda sport maydonchasi xavfsizlik jihatdan devor bilan o'ralmagan. O'quvchilar doimiy shug'urlanishni xohlaydigan maydondagi sport jihozlari esa muddatini allaqachon o'tab bo'lgan. Viloyatdagi qator tumanlardagi maktablarda ham shunday holatni kuzatdik. Xorazm viloyatidagi xalq ta'limi mutasaddilari bu borada jiddiy o'ylab masalaga yechim topishadi, deya ishonch bildiramiz. Salomat Rajabova, Qamarbek Abdullayev, Xorazm, yoshlar.